Mana bizning Nilufar gulimiz 7-kuni. 7 kunda mana shuncha o'sdi. Necha santimetr ekan? O, 13 santimetr o'sibdi. Yo'q. 15 santimetr o'sibdi. Hatto bir xillari yotyapti ham. Barglarini ochmoq uchun. Mashallah. Judayam yaxshi ko'raman bu Nilufar gulini. Inshaalloh gulini ham ko'rish nasib qilar. Juda tez o'sar ekan. Tepadan ko'ramiz. Bir haftada shuncha o'sdi. Qoyil. Juda juda tez o'sar ekan. Uzum marketdan oldim. Buni oxirigacha o'sishini taqib qilamiz. Juda ham jozibali. Inshaalloh o'stirolaman degan niyatdaman.